8 yoshdan keyin uchrashuvga chiqqanda. Ha, oya, bo'ldi, kelib qoldim, kelib qoldim. So'rish kerak. Ana qizi birinchi uchrashuv ham shunaqa boshlaydim, durak. Yomon emas. Yaxshimisiz, sizga hech narsa qilmadimi? Men kuylaning. Nima? Nima? Nima nima? Ishni o'zim qo'lga olmasam, oldingidagi omadsiz uchrashuv bo'ladi. Qara, bular bir narsa qilsangchi, o'ylab topinglar. Hech qachon turishga chiqa olmaymiz, qara qiz bo'lib qolib ketamiz. Bolalaring, vaziyatni to'g'rilash kerak. Uyaling, uyaling deyapman. Jahli chiqqanda yana ham shirin bo'lib ketar ekan. Tamom. Ustimizdan yozib yuboradi. Jim. Qizga hech narsa qilmagan. Demak, vaziyatni to'g'rilash kerak. Bu sizga. Buncha chiroyli gullar. Vau, gullar. Meni ushlanglar. Ismim Nodir. Bo'ladigan yigitga o'xshaydi. Moq chehra. Tanishganimdan xursandman.